Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun yangi videoda ko'rishtirganimizdan xursandman. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin videoga like, komment qoldirishlaringizni iltimos qilib qolaman va sizlar bilan hozir Apple of Fortuna o'yinini o'ynaymiz, taktika qilamiz. Albatta, bu приложение kerak bo'lsa, приложение Telegram kanalimizda bo'ladi. Soqqaboz promokod orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga 5 million so'mgacha bonus beradi, do'stlar. Xo'p, birinchi navbatda nima qilamiz? Birinchi navbatda biz hozir mana stavkani bosamiz. 500 ming bilan boshladik. 1 dan 5 gacha qarab yuramiz. 1 2, o'xshamadi. Endi догон bo'ladi, do'stlar. Xo'p, новый ставка. Так, 1 million. 1 2, yana o'xshamadi, yana догон bo'ladi, do'stlar. Xo'p. 2 million. Ketdi. 1, o'xshamadi, yana догон. Xo'p. 4 million, mana 3 million 900 qancha? Oxirgi shansimiz, do'stlar. 1 2 3 4 va 5. Mana ko'rganlaringizda hozir biz plyusdamiz, do'stlar. Albatta, bu o'xshaydi. Bemalol hozir mana забрать qilib olamiz va hop, 16 million pul bizada hozir прибыль, do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni unutmanglar va kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna va qo'ng'iroqcha tugmani ham bosib qo'yishni unutmanglar. Hammaga rahmat, hammaga omad, do'stlar.